kitobni bundan oldin aytib o'tganimda 100 ta qahramoni bor va 14 ta bob bo'ladi. Har bir bobni ichida, demak, mana shu qahramonlarni aynan ularning kasblariga qarab men bo'lib chiqqanman. Masalan, eng birinchi bob bu davlat arboblari. Masalan, Hillary Clinton mana shu kitobning qahramoni, aynan shu bobida. Bilasizlar, Hillary Clinton bu prezident, Amerikaning prezidenti Bill Clintonning turmush o'rtog'i, qolaversa Amerikaning davlat kotibi va prezidentlikka nomzod qo'ygan inson. Yana kim bo'lishi mumkin aynan ushbu bobda? Kerry Kennedy. Bu Amerika prezidenti John Kennedyning jiyani va Amerika Qo'shma Shtatlarining bosh prokurori Robert Kennedyning qizlari hozirda Amerikada juda bir ko'zli ko'ringan davlat arbobi. O'zbekistonliklardan masalan, hozirgi O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov. Ikkinchi masalan, bob agarda misol qilib keltiradigan bo'lsak, bu shifokorlar. Bu yerda nafaqatgina oddiy shifokorlar, balkim qachondir bu inson bilan men demak, ko'rishib, ularni suhbatini olgandim. Hindistonga borganimda bu Dalai Lamani shaxsiy shifokori Yeshi Dondon. Uchinchi bob masalan, agar misol keltiradigan bo'lsak, bu kompozitorlar. O'zbekistonning hozirda eng mashhur qolaversa bolajonlarimiz juda ham shu kompozitorni yaxshi ko'rishadi hamda dirijor Shermat Yormatov yoki shu kunlarda demak, rahmatli bo'lib o'tib ketgan Ennio Morricone, bilasizlar, bu kompozitor 500 dan ortiq Gollivud kinolariga saundtrek yozgan, ikkita Oskari bor. Keyingi bob bu oshpazlar. Bu yerda siz butun dunyoda eng mashhur bo'lgan oshpazlardan biri Gordon Ramsay, qolaversa hozirda turkiyalik juda ko'pchiligimizga tanish bo'lgan Nusret va o'zbekistonlik Bahriddin Chustiy. Nimaga aynan Bahriddin? Chunki Nyu-Yorkga kelgan paytlarda ularda intervyu olganman va aynan shu inson dunyodagi eng katta oshni tayyorlab rekord Guinness kitobiga kirgan. Keyingi bob bu kinoaktyorlar. U yerda siz Гарри Поттер ролини ижро этган Дэниел Рэдклифф ва бу кинода кўплаб рол ижро этган киноактёрларни учратишингиз мумкин. Қолаверса, асли испаниялик бўлган ва яқинда Оскарга номинация бўлган Антонио Бандерас ва ўзбекистонлик киноактёрлардан олидиган бўлсак, бу албатта Ўзбекистон халқ артисти Ёдгор Садиев. Кейинги боб бу тадбиркорлар. Америкадаги ўзбекистонлик тадбиркорлар va qolaversa dunyo miqyosidagi tadbirkorlar, masalan, shunday bir inson borki u yerda, sizlarga hattoki ismini ham aytmay turaman, chunki kitobni qo'lingizga olgan paytingizda sizlar uchun bu syurpriz bo'lsin. Malayziyaning eng boy odamlaridan biri, masalan, mana shu kitobning qahramoni. Keyingi bob bu mening yaqinlarim deb nomlangan. Bu yerda ikkitagina qahramon bor. Birinchisi bu meni hozirda 82 yoshdagi bu jonim Manzuraxon Nurmatova va rahmatlik bu dunyoni tark etgan 48 yoshda mening oyijonim Rano Mahkamova. Mana shu ikkita qahramon. Xo'sh, ular menga tarbiya berayotgan paytda qanaqa shundoq bir alohida jihatlar bo'lganki, ular butun hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirgan. Masalan, meni bu jonim aynan 91 yilda men maktabga borgan paytimda meni masjidga borib 9 yil davomida o'qishimga eng asosiy sababchi bo'lgan edi. Kitob strukturasi shunday. Har bir qahramonning qisqacha tarjimai holi, ular bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli fakt, keyin ular bilan qanday tanishganman, ular bilan nimalarni gaplashganman, qolaversa ulardan nimani o'rganganman va ulardan nimani o'rganish kerak va birga tushgan rasm. Juda ham oddiy. Bir varoqqa bitta qahramon bilan bog'liq bo'lgan tekst sig'adi. Va mana shu tekstni siz 3 ta tilda o'qishingiz mumkin. O'zbek tili, rus tili, ingliz tilida. Nima uchun? Birinchidan, o'zbek tilida bu kitob yozilishi ham qarz ham farz shaxsan men uchun. Ikkinchisi, nima uchun rus tilida? Chunki O'zbekistonda rusiy zabon, demak, vakillarimiz ham yetarlicha. Nima uchun ingliz tilida? Bizi o'zbek yoshlari o'z ona tilida ushbu kitobni o'qiyotgan paytda o'zlari uchun ingliz tilini takomillashtirish maqsadida bemalol xuddi shu tekstni professional ingliz tilida ham o'qishlari mumkin. Aynan shuning uchun ham ushbu kitob 3 ta tilda yozilyapti.